Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. As-salatu vesselamu ala Resulillah. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah Ta'ala bizu sizge fazlu marhamat olarak bugungi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin yaxshi ko'rgan dualarını inşallah örgenib, onu her daim aytib yürüyüşlikini Allah Ta'ala'nı özü takdir eylesin. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Allahüm, sen kerim zotsan, sen avf kılıçlikini yaxshi ko'rasan, bizlerini, barchalarimizni Allah Ta'ala özün avf kılgin degen duanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem köp aytib yurardılar. Çünkü bugünkü kunlarda aynen biz kutgan kunlar ve biz inşallah bu keçeler kelişligiden ozgina oldurroq mana şu dualarını yodlagan edik. Allah Ta'ala'nın özü bu dualarını kabul ve tahtiga dahil bölüşligimizni ve günahlarımız keçirilmağını Allah hammamızga nasip eylesin. Bugün biz kutgan Laylatul Qadr keçelerden bir keçe, Ramazon oyining oxirgi 10 kunligi Alloh taoloni biz sizga fazil qilgan kechalar hisoblanadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan so'rashdi. Rasululloh Laylatul Qadr kechasi qachon deganlarida Ramazon oyining oxirgi 10 kunligi Laylatul Qadr kechasi dedilar. Shunda sahobalar kelib so'rashdi: "Ey Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, 10 kecha ham biz bedor turib ön keçe hem tilavati Kur'an'larda, qiyamul layillarda biz qiynalib qolamiz. Ya Rasulullah aniqroq qilib ayting." Degende Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahirgi ön kunlikning taq keçeleri dediler. Demek bugün Ramazan'ın 21. keçesi. Yani Laylatul Qadr keçesi bugün. Demek ahirgi ön kunlikde 5'te taq keçe var. O taq keçelerinin inşallah birincisi mana şu günkü kun. Allah Ta'ala'nın özü fazlu merhamet eyleb, bu keçelerde inşallah ibadetler kılıçlikini Rabbim nasip eylesin. Demek pahlavanlar var bugün aramızda. Onlar inşallah ahirge ön kunlikinin ön kunuda hem qiyamul layl kılıb, ibadetlerde, zikirlerde, dualarda bardavan bölsünler. Mabada, mabada. Ara arada men dam olaman deydiganlar bo'ladigan bo'lsa inshaalloh toq kechalarda inshaalloh oxirgi 10 kunlikning toq kechalari ya'ni 5 kechada ibodatlarda bardavom bo'lsinlar. Olimlarimiz aytadilar Yusuf surasining 23. oyatida Alloh taolo bahona qilmang. Eshiklarni berkitib, saroy eshiklarini berkitib, pardalarini qorong'u qilib, pardalarini tashlab bu yoqqa kel dedi Yusufga Zulayho. Yusuf alayhissalom unga rad javobini berdilar. Saroyda hech kim yo'q edi. Pardalar tashlangan. Eshiklar qulflangan, berkitilgan holatda Zulayho Yusuf alayhissalomni zinoga chorladi. Yusuf surasining 23. oyatida. Shayton sizni ig'vo qilishligi mumkin, vasvasa qilishligi mumkin, yo'ldan urishligi mumkin, ammo gunohga majbur qila olmaydi, birodar. Ba'zi insonlar sizga ma'siyat eshigini ochishligi mumkin, ammo majburlab unga sizni kirita olmaydi. Qaroringiz sohibi doim o'zingiz bo'lib qolaverasiz. Ishingizni egasi doim o'zingiz bo'lib qolaverasiz. Nima ish qilsangiz o'zingizni ixtiyoringiz bilan qilasiz. Nimani tark etsangiz o'zingizni ixtiyoringiz bilan tark qilasiz. Gunohni hamma qilishligi mumkin. Qilayotgan gunohingizga boshqalarni bahona qilmang. Gunohingizga sharoitni sabab qilib ko'rsatmang. Atrofingizda insonlar bo'lmasa-da Alloh sizni har lahzada, har onda, har daqiqada sizni kuzatib turibdi, Alloh hozir bo'lib turibdi. Muhtasham qasrning go'zal sohibasi 7 qavat eshiklar ichida Yusuf alayhissalomni gunohga majbur qila olmadi. Gunoh qilmoqchi, zino qilmoqchi, ma'siyat qilmoqchi kishi uning hatto eshikning teshigidan bo'lsa ham kirib joy topa oladi. Gunohni tark qilishlikni istagan kishi esa eshikning teshigidan bo'lsa ham
qulfning teshigidan bo'lsa ham gunohni tark qilib ko'chaga chiqib ketadi. Demak, ixtiyor sizniki. Bugun ibodatga, yaxshilikka, to'atga birovni bahona qilmang. Oxirgi nuqtani siz o'zingiz qo'yasiz. Sizni vasvasa qilishligi mumkin shayton. Sizni yo'ldan ozdirishligi mumkin, lekin gunohga majbur qila olmaydi. Sizni ehson berma deyishligi mumkin. Vasvasa qilishligi mumkin, lekin cho'ntagingizdan chiqarib ehsonni bersangiz, ehsoningizni qaytib qo'lingizdan olib cho'ntagingizga tiqa olmaydi u. Sizni roza tutma, sen kasal bo'lishsan deyishligi mumkin, vasvasa qilishligi mumkin, lekin saharlikda uyg'onib saharlik qilib rozani yopganingizdan keyin rozangizni ochtira olmaydi u. Demak, ixtiyor sizniki. Gunohni tark qilgan ixtiyor ham sizniki. Gunohni boshlashda har bir ishni qilishlikka sabab bo'lish ixtiyori ham sizniki birodar. Shuning uchun bugungi kunlarda ibodatlarda har bir ishda shunday ishlar qilingki, shunday ishlar qilingki, Alloh taoloni o'zi bizga ertaga qiyomatda, qabrda, oxiratda bizni foydamizga bo'ladigan ishlar qiling. Chunki bugun birodar bahona qilaman desangiz, bir ishni tavsiflab beraman desangiz, xohlagan bir odamni tanlang, undan bir muammosini so'rang birodar, uni muammosini eshitib yig'lab yuborasiz. Xohlagan odamingizni so'rang. O'zingizni bilib yashang degan shior ostida va uni arzon bahonaga, bahoga, sanoqli dirhamlarga sotdilar. E'tibor bering. Uni arzon bahoga, sanoqli dirhamlarga sotdilar. Ular unga qiziqmagan edilar hatto. Ya'ni Yusuf alayhissalomni sotdilar bozoriga qul qilib oddiy sariq chaqaga. Hatto u Yusuf bilan qiziqmadi ham odamlar. Yusuf surasining 20-oyatida. Dunyoda Yusuf alayhissalomni sotib yubordilar, qul qilib. Yusuf alayhissalom kim edilar? Yaqub payg'ambarning o'g'li. Payg'ambarning o'g'lini qul qilib sotyaptilar. Yana kim? O'zining akalari. Nuh alayhissalomni yolg'onchi deyishdi. Muso alayhissalomni sehrgar deb ayblashdi. Zakariyo alayhissalomni ikkiga aralashdi. Kim ular? Payg'ambar. Yahyo alayhissalomni boshi kesilib zinokor ayolga mahr o'laroq taqdim qilindi. Iso alayhissalomni yerga yashashda qo'ymadilar. Qatl qilmoqchi bo'lganlarida Alloh taolo samoga ko'tardi Iso alayhissalomni. Muhammad sallallohu alayhi va sallamni Habashistonda toshbo'yron qildilar. Shuncha ishdan keyin, ya'ni insonlar ichida eng pokiza zotlarga qilingan muomalalardan keyin ham siz dunyo boshingizni silashini kutyapsizmi endi? Shuncha ulug' zotlar insonlarning eng yaxshilarini dunyo boshini silamadi. Endi kelib bizga hammasi yaxshi, hammasi zo'r, muammo yo'q bo'lishligini kutyapmizmi? Unday bo'lmaydi, birodar. Hech qachon bunday bo'lmaydi. Siz unday bo'lishligi uchun siz kutmang, o'zingizni aldamang. Dunyo eng yaxshi payg'ambarlarni boshini silamadi. Biz u sizning boshingizni silamaydi. Shuning uchun yo'lingizda davom eting. Alloh taolodan fazil so'rang. Taqvodor bo'lib qolgan holatda hayotingizni davom ettiring. Olimlarimiz aytadilar, bu sayyora Robbiga isyon qilib bo'lgan Alloh o'z rahmati ila bu zaminni hosilini yig'ish diyori emas, ekin ekish diyori qildi. Haqiqatda dunyoda biz rohat qilishlik uchun, maza qilishlik uchun dunyoda bir marta kelamiz, maza qilib olaylik deydi-ku. Yo'q. Aslida dunyo Alloh taolo bergan ekinlarni yig'ishtirib, hosilini yeyish dunyosi emas. Aslida bu dunyo ekin ekish, mashaqqat, qiyinchilik, muammoga sabr, isyon, qiyinchilik dunyosi. Ya'ni ekinni ekamiz, rohat jannatda. Biz e'tiqodni to'g'rilab olaylik. Dunyoga kelib deydi,
endi rohat ko'raman deganda o'ldi deydi, vafot etdi deydi. Dunyoga kelib shuncha ishlab endi orzu havas qilaman deganda Alloh bir kasallik berdi, bir necha yil kasal bo'ldi, keyin o'ldi deymiz. Ha nima bo'libdi? Dunyo bu rohat qiladigan joy emas. Bu o'tkinchi dunyo bu. Bu keling azob cheking siz, qiynaling. Boshingizdan muammo arimasin, sabr qiling, ajrini ekinni qiyomatda jannatda o'ramiz. İnşallah birga. Bugün bunda iffatli bo'lsangiz, ya'ni dunyoda iffatli bo'lsangiz, nima deydi? Taqvodor bo'lib qolibdi deb masxara qilishadi. Hijob o'rasangiz, kecha ochiq sochiq yuruvdi-ku deydi. Dinimizni qattiq tutib, do'ppi kiyib, inshaalloh shariatga amal qiladigan bo'lsak, aqida parast bo'lib qolibdi deydi. Sadaqa qilsangiz, oho, riyo bo'lyapti-ku deydi. Kitob o'qisangiz, xuddi bir narsani qoillatib qo'ygandek sizni masxara qilishadi. Kitob o'qisangiz, uyqingiz bosilmasa, qanday o'qisangiz va Alloh taolo fazli ila ibodatda, ilmda bardavom bo'lsangiz, o'zi bu qayerdan yiyapti, buncha pul bunga qayerdan, bir narsasi bor buni deydi. Shuning uchun ularni oldilarida qadringiz tushsa ham o'zingizni biling. O'z navbatida qadringiz tushsa ham o'zingizni qadrlang. Qadringizni Alloh biladi, boshqalarga e'tibor bermang. Shuning uchun o'zingiz bo'lib yashang. O'zingizni biling, o'zingiz ibodat qiling. Odamlarni gapi bilan yurmang. Alloh taolodan fazl istang. Har narsa hayotimizni o'zgartirib yuborishligi mumkin va siz harakat qiling. Odamlarni hayotini o'zgartiradigan darajada katta ishlar qilishlikni. Shuning uchun Alloh taolodan fazl, yaxshilik, marhamat so'ragan holatda ko'p ham dunyo bilan bog'lanmang. Chunki bu dunyoda har bir masalalarda muammolar ko'p. Bu muammolar oldin ham bo'lib kelgan. Keyin ham bo'ladi. Albatta sizni ham boshingizda bu muammolar tushgan va tushyapti. Olim aytadi, har bir xalqning tug'ilishi bor. Har bir tug'ilishning to'lg'oq dardi bor. To'lg'oqning esa og'rig'i bor deydi. Shuning uchun dunyoda og'riq chekmagan odamni o'zi bo'lmasa kerak. Hammada bir muammo bor. Yosh yigitchadan so'rasangiz, tezroq men katta bo'lay deydi. Katta bo'lgandan keyin men tezroq ishga kirishim kerak deydi. Ishga kirgandan keyin nima deydi? Shuncha pul topdim, endi sog'lig'imni tiklab yuboray deydi. Tiklashim kerak deydi. Sog'liqqa kasal va boy odamdan so'rasak nima deydi? Mana bor pulimni olsinlar, menga Alloh sog'liq qaytarib bersin deydi. Dunyoda shunaqangi tur muammolar har doim bo'lgan va bo'laveradi. Shuning uchun ibodat qilaylik. Bugun Ramazoniy kechalarning qadr kechalari. O'zimizni bilaylik bugun. Alloh taolodan yaxshilik so'raylik. In'om va fazlda har birimiz bardavom bo'laylikki, Alloh taoloni o'zi har birimizni martabamizni, qadrimizni ko'tarsin. Va shunday Allohdan qadrimiz baland bo'lishligini so'rayapmiz-ku. Siz birovga shunda yordam qilingki, u odamni qadri ko'tarilsin. Shunday joyni obod qilingki, siz obod qilgandan keyin o'shani martabasi baland bo'lsin. Va shunda shuning evaziga Alloh taolo sizga har xil joylardan, biz bilmagan joylardan fazl va marhamat bersin deydi. Bir o'qituvchi aytadi, geometriyadan dars beraman. Boshlang'ich sinflardan keyingi sinfda. Geometriya menimcha 4-5 sinfdan keyin o'qitilinadi. Men bir savol berdim. O'qish darsni boshlashimdan oldin ko'chaga qarasam, hali o'quvchilarim kelishligidan oldin bir qizaloq ko'chada maktab oldida har xil buluchka, ruchka, daftar bu narsalar, ya'ni maktabga o'quvchilarga kerak bo'ladigan narsalar sotyapti. Darsni boshladim va men dars asnosida bolalarga bir savol berdim. Savol berganimdan keyin birorta sinfimdagi bola javob bermadi.
U ko'chada sotuvchi qizaloq rastasini yo'lni labida, ya'ni odamlar gavjum o'tadigan joyiga qo'yib, kelib derizani tagidan meni darsimni quloq solarkan deydi. Har doim ishi shu ekan. Va hammaga savol berdim-da, savolimga javob olmagandan keyin siqilib turibman, qisilib turibman. Nega bular endi dars o'qimaydi, o'tgan darsimni bilmayapti degan ma'noda ko'chadagi deriza taqqillandi. Ko'chaga qarasam, qizcha qo'lini ko'tarib turibdi. Xuddiki men javob bersam maylimi degan ma'noda. Men unga qarab, "Nima deysan?" dedim. "Bergan savolingizga men javob bersam maylimi?" dedi. Men dedim, "Mayli" dedim. Va u meni savolimga javob berdi. Men hayron qoldim deydi. Va unga aytdimki, "Sen nima qilyapsan bu yerda?" desa, "Meni 3ta ukam bor. 3ta ukam bor. Otam vafot etgan. Men maktabning xarajatlarini ko'tara olmayman, oilaviy. Men onamga oila tebratishi uchun yordam beraman. Mana bu narsalarni sotaman. Va pulini onamga eltib beraman" dedi. "Va meni 3ta ukamni shu tariqa biz oilani boqamiz" dedi. Shunda meni qalbimga bir narsa keldi-da, uni chaqirib oldim, maktab ma'muriyatiga kirgizdim-da va aytdimki, "Mana bu qizcha maktabda o'qsin. Kiyinishidan, maktab xarajatlaridan boshlab hamma xarajatlari meni bo'ynimda" dedim. Va uni 3-chi sinfdan, yoshi kattaroq bo'lsa ham 3-chi sinfdan qabul qilishdi. Va tinglovchi sifatida. Va 1 yil o'tib maktab bo'yicha qilingan olimpiadada 1-chi o'rin oldi deydi. 1 yil o'tib. Va sinfiga ham tengiga ham yaqin bo'lib qoldi. Ya'ni tengdoshlari bilan birga sanaviyada o'qiydigan bo'ldi. Va Alloh taoloning fazli ila men dedilar, ishim muammolarim birga Sudanga ko'chib ketdik deydi. O'qituvchi Sudanga ko'chib ketdik. Taqriban 15 yilcha men qaytib bu davlatga kelmadim deydi. Sudanda yashadim deydi. 15 yildan keyin bir o'rtog'imni ko'rish uchun tibbiyot akademiyasida bir o'rtog'im o'sha vaqtda maktabda dars bergan o'rtog'imni ko'rishlik uchun tibbiyot akademiyasida borsam tushlik vaqti ekan deydi o'qituvchi. Tushlik vaqti kirgandan keyin men tibbiyot institutining restoraniga kirib o'rtog'im bilan gaplashsam, chetda bir qiz yoshi kattaroq menga tikilib turibdi. Ko'zini va nigohini uzmaydi. Men qaradim, "Nega qarayaptiykin?" deyman. Va o'rtog'imga aytdim, "U bizga nega qarayapti? Sen taniysanmi u kim?" U odam aytdiki, "Uni hamma taniydi. Bu u qiz o'zining aqlu farosati ilmi bilan hozirgi kunda tibbiyot fanlari professori. Bizni fakultetimizda hali professor, doktorlik bor, professor maqomiga yetgani yo'q. Bugungi kundagi yosh xodima, yosh o'qituvchilardan professorlik unvoniga loyiq bo'lib professorlik maqomini olgan" dedi u. Bu odam tanimayapti. Va u yigit, u qiz ohista keldi-da ustozini qo'lidan olib o'pib, "Siz meni tanidingizmi?" dedi. Bu odam aytdiki, "Yo'q, men tanimadim. Taqriban o'rtada 15 yilcha ko'rishmagan." "Yo'q" dedi, "men tanimadim." Ustoz dedi-da, u kishi uning oldida ikki cho'kkalab o'tirib, "Ustoz, men singan inson edim, singan gul edim. Siz menga tirkak bo'lib qaytib o'nglanishim uchun, qaytib tiklanishim uchun imkon bergansiz. Maktabga kirishga va uni xarajatlarini bo'yningizga olishga siz sabab bo'lgansiz. Siz sabab men maktabga o'qiganman. Umuman maktabda o'qimagan o'qizcha. Maktabda o'qiganman. Va siz tufayli, sizni qo'llab-quvvatlaganingiz avvalo Allohning fazli va sizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun men shu darajaga yetdim. Siz meni tanimasligingiz mumkin, men sizni lekin albatta taniyman" dedi. "Men sizni esimdan chiqarmayman" dedi. "Men o'sha siz sabab bo'lgan faloncha qizchaman,
maktabga kirishligimga sabab bo'lgansiz, dedi. Haqiqatda bugungi kunlarda shunday ish qilaylikki, birodarlar, insonning hayoti tiklansin, Alloh fazl bersin. Shunday oilalar bor bugun. Ramazonda nega aytyapmiz? Shunday oilalar bor. Biz uchun u pullar, u imkoniyatlar oddiy bo'lishligi mumkin. Kundalik xarajatimiz bo'lishligi mumkin. Lekin u narsa kimdir uchun hayot. Kimdir uchun hayotini tiklanishligiga sabab. Kim biz uchun u narsa oddiy narsa bo'lishligi mumkin. Kimdir uchun 5 million, 10 million kiyim oladigan pul bo'lishligi mumkin. Qaysidir oilalar uchun u hayotini tubdan o'zgartirishlikka sabab bo'ladigan narsalar bo'ladi. Chunki u oilalarni bugun Ramazonda ko'ryapmiz. Birodarlarimiz ihsonlar, zakotlar tarqatyaptilar. Etib berish jarayonida u masalani biz ko'ryapmiz. Alloh taoloni o'zi fazl bersin. Biz mana shunday ish qilaylikki, insonlarning hayotini tubdan o'zgarishligiga biz sabab bo'lsak, Alloh taolo inson bizni hayotimizni tubdan o'zgartiradi. Alloh taoloni o'zi yaxshilik beradi. Xuddiki bir kulguli voqea bor. Bir yigit kelib masjidda duo qilayotgan ekan. Ey Xudo, shu oy oxiri bo'ldi. Men oylik olishim kerak. Men yaxshi ishlaganman. Mana shu oy oyligimga qo'shimcha premiya ham berilishligi kerak. Mana shu oy oyligimga premiya ham chiqmasa, qo'shimcha pul ham chiqmasa, oyligimga yetmaydi, meni rejalarimga yetmaydi. Shu asnoda bir boyni ham mollari kema bilan dengizdan o'tish kerak, sog' salomat o'tsin deb u ham masjidga kelgan, ya Robbi, deyapti. Men falon million dinorga yugurganman, ya Robbi, dengizdan to'fonsiz sog' salomat o'tsin. Duo qilyapti, endi duo qilmoqchi. Bu joyda u yigitcha, oylik oladigan yigitcha baland-baland, ya Robbi, shu oy oyligimga qo'shimcha berilmasa bo'lmaydi. Menga shu qo'shimcha kerak. Bo'lmasa rejalarim oxirigacha bitmaydi, deb baland-baland duo qilyapti. Shunda boy uni yelkasidan urib, birodar, sen nima deyapsan? Shu oylik olaman o'zi 10 ming so'm. Undan 20 so'm yana qo'shimchaga pul beradi. Pul berish kerak, 20 so'm. Shuni Xudodan so'rayapman, desa, boy cho'ntagidan 100 so'm chiqarib, 20 so'm premiya oladi ko'zi. 100 so'm chiqarib berib, "Mavkajon, sen tez masjiddan chiq, mayda chuydalar bilan vaqtimizni olma" degan ekan. Shuning uchun u narsa, men kattaroq narsani Xudodan so'rab olishim kerak deganda. U narsa Alloh taolo fazl aylasin. Kimgadir mayda chuyda, lekin kimnidir hayotini tubdan o'zgartira oladigan darajada bizga mayda chuyda ko'ringan narsa tubdan o'zgartiradi, birodar, ishoning. Chunki biz bugungi kunda xalq orasida yurib, xonadon yurib, oilalar ahvolini bilyapmiz, birodar. Bugun bir iftorlikka boryapmiz. Iftorlikka bizni beradigan ziyofatimiz aniqki, birodar. 1.5 yildan beri xotinini onkologik operatsiyaga 1.5 yildan beri o'zi kasallik davri o'tib bo'lgan, tamom bo'lgan, lekin imkon yo'q operatsiya qilishga. Shuni kutyapti. Nima qilyapti? Mol boqiyapti, tejayapti, oyliklarini tejayapti, bir narsalar qilyapti, pul jamlayapti. Xotinning ahvoli kundan kunga yomonlashib boryapti. Bugun iftorlikka boryapmiz, Allohu akbar. O'sha iftorlikni yarimga qisqartirsak, unaqa odamni uchtasini operatsiya qila olamiz. Yarimga, umuman qisqartiring demayapmiz. Shunaqa holatlar bor. Nima demoqchimiz? Biz uchun oddiy xarajatlar kimnidir hayotini o'zgartiradi. Shuning uchun bugungi kunda Ramazonda taqvoliroq bo'lib, inshaalloh, yaxshiliklarda bardavom bo'laylikki, Alloh taolo kelajakdagi hayotimizni o'nglasin. Alloh fazl bersin. Qo'qqisdan birovni hayotini tubdan o'zgartiradigan yangilik qiling, Alloh taolo mana shu narsani sizga ham qaytaradi. Tubdan ishlaringiz umuman zo'r bo'lib, yaxshi bo'lib, Alloh taolo sizga fazilat beradi. Alloh taoloning o'zi har birlarimizga yaxshilik berib, ixtiyor aka oilalari haqlariga duo talablar, Kamoloflar, Shahnoza kelinlari haqlariga duo talab ekanlar, Alloh taolo barcha duo talablarimizni duolarini ijobat aylasin. Tohir aka, siz aziz jamoatdan safarda ekanlar,
aziz aka, siz aziz jamoatdan mushkurlarini oson bo'lishligi haqlariga Tohir aka, aziz aka, siz aziz jamoatdan duo talablar. Alloh taoloni o'zi yaxshilik bersin. Dilshod ukamiz qiz farzandli bo'lgan ekanlar, Alloh taoloni o'zi umri bilan, rizqi bilan bergan bo'lsin. Nodir aka safarga chiqmoqchi ekanlar, Alloh taolo safarlarini bexatar aylasin. İnşallah Alloh taoloni fazli bilan Buxoro servis bolalariga Alloh taoloni o'zi jamoatdan taklif, Alloh taolo ularga yaxshilik, va'dalarga vafo qilishliklari, insof va tavfiq so'rab siz aziz jamoatdan duo talablar. Alloh taoloni o'zi har birlarimizda Ramazonda taqvoliroq bo'lishligimizni, Alloh taolo har birlarimizga yaxshilik ulashmog'ini va Alloh taoloni o'zi musulmonga xos bugungi kunlarda amallarda bardavom bo'lib, yaxshilikda, ibodatda, taqvoda, va'dayu omonatda bardavom bo'lmog'imizni Robbim nasib aylasin. Amin. Hasbiyallohu ni'mal vakil, ni'mal maula va ni'man nasir. Bi rahmatika ya arhamar rohimin.